lutpiniso hot dogchining ishlari yomon emas lekin ko'ngil qurg'ur ko'p narsa xohlaydida bugun opa yordamchisi bilan yana nima ish boshlar ekan ana odamlar ham ko'payib qoldi lutnisa hot dog eh lutinisa hot dog vaqti kelib mana man degan brendlarni oldida ham lutinisa hot dog brend bo'lib turadi hey bohaho lutnisa hot dog degani nima degani bilasanmi yo'q bilmayman lutfnisa hot dog bu bu iyphone samsung iksiomi brendlari bilan bitta degani opa iPhone, samsung bizani hot dogimizga nima aloqasi bor axir ular texnika bo'lsa aloqasi bor qo'ziqorin aqli ishlamaydida shu yerda ham mana masalan sen iphone samsung ix yomili olmoqchi bo'lsang birinchi hmm. o'rinda nima qilasan sizdan pul olaman rostdanmi hmm. nima qilgan ishing şey uchun oldin ishingni qoyillat keyin pul olasan mana qara ularni sotib olishing şey uchun san googlega kirasan to'g'rimi hop hmm. qorning och bo'lsa qimmat bahoga olasan aqling ishlamaydi qorning to'q bo'lsa aqling ishlaydi qorning to'q bo'lishi uchun nimani yeyishing kerak shuni ham utunasani hoddoglarni yeyishing kerak tushundingmi ana ana shu lutfnisani hod dogini yegandan keyin aqlli bo'lib mazza qilib mana shunaqa brendlarni sotib olasan qarabsanki brendlar bilan bir xil bo'lib turibdi assalomu alaykum assalomu alaykum bitta hotdog bering yana bitta xotdog yana bitta hodog ko'rdingi aqlli ishladi yana bitta so'raye ber yoqdimi hoddog ha yaxshi lutpunasa hot dog yozib qo'ying nima qilibdi vaqti kelib aas... mana shu lutnisa hoddog ham bitta brend bo'lganda hali mana man degan san'atkorlar ham mani hotdogimni reklama qilishadi qayerdadir labshani emas <coughs> tayyorlab b mamarayim abjiriyning uydan tayyorlayotgan jonli reportajlarini ko'rgandirsiz siz uyda qoling biz esa uyda turib siz uchun ishlaymiz deydi <imag> u assalom efirda e mamarayim abjiriy tezkor xabarlari bilan nimaga tezko'r agar siz tez ko'rsangiz sizga kerakli ma'lumotlarni olasiz biz bugun mana sizga xabar bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz koronavirus haqida va albatta karantinni saqlashingiz to'g'risida hozir mana karantin uyda o'tiribsiz uyda qoling hech qayerga chiqmang uyda o'tirganingizda nima bilan shug'ullanishingiz kerakligi haqida man sizga to'g'ri maslahatlar beraman uyda o'tirgan paytingizda ko'proq kitob o'qing bu yaxshi keyin bolalaringiz bilan o'ynang ularga mehringizni ajrating qanchalik ko'p bolalaringiz bilan o'ynasangiz ularga ko'proq vaqtingizni ajratsangiz bolalaringiz sizga <laughs> nima bo'ldi bocham nima bo'ldi ada ada yuring o'ynaylik men hozir o'ynamayman reportaj qilyapman bor ana akang bilan o'yna o'yna akang bilan o'yna bolalaringiz bilan o'ynang ularga vaqtingizni ajrating chunki bolalaringiz sizni mehringizga muhtoj bo'ladi ular bilan ko'proq o'ynash hey nima qilyapsizlar uyda ko'ptok o'ynayapsilar bor ko'chaga chiq ko'chaga chiqlaring, bor. chiqlaringbor o'rgandim sizlardan uyda o'ynama koptok ko'chaga chiqmang ko'chada hozir mana koronavirus yuribdi hey uyga kiring ko'chaga chiqmalaring ko'chaga chiqmang ko'chaga chiqsangiz ham alohida bir maska перchatkalar taqib oling ko'zoynaklar bo'lsa ko'zoynak taqib oling mumkin emas ko'chada yurish hozir mana onlayn tarzda mana hozir dars o'tilyapti bolalaringizga qo'lingizdan kelganicha mana shu darsliklariga yordam bering hay siz bolalaringizga yordam bersangiz matematika bilan yordamlashiboring iltimos hay mani vaqtim yo'q hay o'zi ana ayangga ayt ayang yordamlashadi men efir bor ayase ayasi eyhay <laughs> bolalaringga yordam bersang bo'lmaydimi hay hozir efir qilyapman everim dabdalar bo'lyapti e men o'ynayotganim yo'qu bering gulnir olib olganingizni qarang undan ko'ra kir yuving hay mayiga qarang yaxshi hay man kir yuvaman bo'pti o'rgaldim sandan hamma kirim men yuvishim kerak ke uyda o'tirib faqat kir yuvyapmanman hozir bitta shu supurmaganim qoldi mana hey, kir yuvish kerak kir yuvish nima ovqat qilyapsan kartoshka bilan go'sht qovuriyopbman hay Ha, yaxshi qanaqa kartoshka go'sht yana hokimiyat bergan kartoshka bor. ha yaxshi qol. olaqol ey kirlaring namuncha ko'p karantin qachon tugaydi bu karantin ban ko'chaga chiqib uyda o'tirib baloga qoldim qodimma sharof oshpazning restoraniga dastavkaga kelgan mijozi uning oshnasi bo'lib chiqdi ana endi gurungni buyog'i qizigandan qiziydi bir ko'ring odonni yig'istirib qo'yinglar ozgina v vv bir mintki bir Ye! voy sharof shundo yaxshimisan ishlaring yaxshimi mavo sharof Ey o'zgarib ketibsan e san ham lekin o'zgariban olekin ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi bu maa Ko'rinishi yaxshi yomon emas rahmat o'zgaribsan rahmat ozgina semiribsan o'zing ham o'la qo'yib yuboribsan 1-2 sm o'sibsan lekin qancha 1-2 sm. Yo yaxshi yaxshi Ey, qoyil ishlaring yomon emas yaxshi b ikki uch to'rt besh olti o'nta qo'zin o'nta qozon qoyil amma xullas o'zing yurg'izyapsanmi yo'q endi nimaga endi o'zi bosh oshpas, kim bosh oshpaz ey sharof bilasanmi men ham mana shu oshxona biznesiga o'tib olganman ha yo'q. ha yaxshi yaxshi manda ham shu oshxona biznesi ha yaxshi qancha odam kelyapti kunduzi o'n 15 besh kechasi bo'lsa bir o'ttiz qirq odam oe mani e, mijozlarim ko'p ekan qancha bir ikki yuz ellikta uch yuzta bir kunda turna qator bo'lib turib olishadi endi meni to'g'risini aytsam mijozlarim kam bo'lsa ham lekin qo'limda o'nta o'n beshta shogirdlarim bor senda ham shogirdlar bordur yo'q shogird nima keragi bor manga shogird kerak emas man o'zim hammasiga o'zim qarayman qanaqasiga men o'zim hammasiga o'zim qarayman shogird olmaganman kerk nima keragi bor shogirdni rostami o'zim qarayman yaxshi lekin endi biza ham omalamiz qilyapmiz lekin yaxshi ekan ofitsiant ham yo'q yo'qmi ofitsiyant ham yo'q keladi o'zim uzaman o'zim beraman o'zim suzaman hammasini o'zim qilaman e, so'raganni aybi yo'q hammasi yaxshi lekin e, salarni menyuingda ka, nechta ovqat bor qanaqa menyu menyuda nechta ovqat bor menyu yo'q yo'qmi yo'q menyu hammasi o'zim menyu umuman yo'q umuman menyu yo'q oshxozon oshxona qayerda joylashgan oshxonami ha qara zo'r joy joylashgan ippodrom bilan abu saxiyni bilasanmi o'rtasida uchta tandir somsaxona meniki v y o'zim ertalabdan somsani yopaman o'zim somsani sotaman ey ikki yuz ellikta uch yuzta kuniga odam keladi to'rttadan olganda nechta bo'ladi mansi bilsanmishuna bilasanmi somsami somsa samsa. somsa man bo'lsam san bi oshxona ochgansan ishlayapsan oshxona biznesi dedim oshxona biznesi e? e, aytdimman qayerdan somsani hidi <laughs> kelyapti deb sendan kelayotgan ekanda chunki bizada umuman somsa yo'q voy somsa qilmaysizlarmi yo'q voy sharof m somsa yegani keldimmi yo'q somsa bo'pti o'zimni somsamdan yeyman o ippodrom bilan bu sohani o'rtasida katta somsaxona mapratayani bilasiz nevaralarni doim yoniga to'plab nimalarnidir hikoya qilib beradi bugungi rivoyatlari bolalar uchun afsonaning o'zginasi bo'ldi mani erim rahmatli baraka topsin mani ko'p joylarga aylantirgani olib boradi mani erim Parijga olib borgan e fransiyaga borganmisize qanaqa fransiya Parijga. fransiya umuman boshqa joy unda porish samarqandga qarashli bo'lgan keyinchalik jizzaxga bo'lgan tushundingmi ana san ham tushundingmi xo'sh porish qayerda ekan fransiya ana kerak bo'lsa yana bir marta aytaman fransiya emas porish bu jizzaxni bir shahri bo'lgan tushundingmi o'sha biografiya o'qituvchingga aytib qo'ygin hech narsani bilmas ekan buvijon blografiya emas geografiya geografiya ey manga o'rgatma xullas cholim rahmati baraka topsin mani titanikka olib borgan manshu titanikni o'z ko'zim bilan ko'rganmano qachon ha ko'rganman mana shu titanikka olib borgan mani titanik katta kemaligini ko'rib man hayratga tushganman a erim bilan borganmiz ko'rganman rahmatli erim olib borgan mani rosta ha o'zi ham biram mani cholim oldindan bilardi kemani cho'kishini yeah. manga aytdi folbinilar <laughs> yo'q folbin emas bilardida man keyin u yerda o'tirib olib hozir cho'kadi ana cho'kadi desam hamma mani haydab chiqazib yubordi u suvku suv haqat tepib hayda uniyo'q kinoteatrdan haydab chiqarib yuborishdi voy kinoteatr demaysizmi Men haqiqatda titanik ko'rgansiz deb o'ylabmana ha men ham o'z ko'zim bilan borib o'sha titanikni ko'rganman ha lekin 'i kinoteatrga qo'ygansiz ko'rganiz ha kinoteatrda kinosini ko'rganman. hayotda Hayotda? yo'q hayotda ko'rmaganman sizlar ko'rmagansiz u kinoni yo'q man ko'rganman ko'rganman Sizlar telefonimni olib internetga kirsam mana mana shu yerda ahmoqliging bilindi endi katta kinoteatrga zor siqqan titanik sani telefoningga sig'adimiae buvijone yosh bolalarda yosh bolalar bozorbo bilan joribo choyxonani ko'p qimslashadi uydan chiqish kerak bo'lmasa uyni choyxona qilamiz deydi qariyalar lekin bu yaxshi ish bozor hozir hozir mana hozir yetib boraman 'boraman ey shu yerdamiz keldik keldik ha keldik, keldik, a, a yana kechasi uxlamadingmi uxlamadim bir kino ko'r assalomu alaykum otaxonyum yaxshi keldilarii assalom rah zo'rmisiz sz zo'rmisiz yaxshi rahmat yaxshimisin yaxshi yuribsanmi ma ishlaring yaxshimi uyda zo'r ramt yaxshimi ishlari otang yaxshimi umri uzoq bo'lsin salom aytib qo'y otangga baraka topsin sog' bo'l sog' bo'l sog' bo'l kim bu ha? kim bu man choyxonachiman ha ha choyxonachi shanga hayron bo'la haligi biz o'zimizni choyxona chiqqani bu haligi qo'ng'iz moylov bizni yoshimiz shu yoshga kelsa ham xudoga shukr, quloqlarimiz eshitadi eshitadi karantin hali kerak bo'lsa karantin ha shunga hech kim yo'qmi Men ham kecha do'konga kirdim, hech kim yo'q ha nima qilding ha hech kim yo'q bo'lgandan keyin kimniki kimniki deb uchta to'rtta narsa olib chiqib ketdi hazilkash bizga har doimgidek non non choy issiq choy olib keling biz hop bo'ladi ho'p bo'ladi yes qilamiz yes qilamiz ko'k choy olib keling ko'k choy o'pbo'ladi ho'p bo'ladi barakalli hozir es qilamiz shu bir kino ko'rdim kechki payt qanaqa kino oti nima edi qo'rqinchlimi h shunga lolmadim o'jiz yo'q o'jiz emas bahaybat qop qora qulog'ida ziragi bor nima edi oti agar bahaybat qop qora bo'lsa qulog'ida ziragi bo'lsa u hindu bo'ladi hindular asello bo'ladi haligi boru hindeslar sardori bo'ldi atello bo'ldio'sha endi tushundim shu kinoni mohiyatini nima ekan qara kecha ko'rib tushunmagan u bolani gapidan keyin tushundim kecha u xotiniga dasmolcha beruvdi man virus kelibdi o'zingni ehtiyot qilgin deb keyin u xotinidan kechki payt olib keldingmi deb so'radi valaykum assalomebartop sersalom baraka top kega aytdi dastmolchani tutgandan keyin kechasi yuvish kerak edi qani dedi xotini dastmolchani men dedi dugonamga berib yubordim dedi Ha yaramas uni yuvish kerak uni tutib yurgandan keyin yuvish kerak endi u himoya qilmoqchi bo'lgan ha shu ma, <laughs> mana shu o'zingni himoya qilgin virus kelibdi o'zingni himoya qilgin deb turib bersa u yaramas dugonasiga berib yuboribdi u dugonasiga beruborgani uchun u uni bo'g'ib o'ldirdi o'zi aslida virusdan himoya qilgin o'lib qolmagin deb bergan bo'lsa o'zi oxiri bo'g'ib o'ldiridi mana qani bitta haqiqat o'zi virusdan ehtiyot bo'lgin desayu bu yerdan bo'g'ib o'ldirsa nima vaziyat bozor bilasanmi bularni hammasi haligi haligi manaqa boru nia man, man. bunaqa e layke yig'ish bularni ovora okay. bular mana shu ishni qiladi keyin oladi instagramiga qo'yadi layk like yig'adi qanotaxon baraka topi rahmat oldin biza yerganlarimizni tapchanga qo'yardik dasturxonga qo'yardik dasturxonga qo'yardik osh tayyor bo'lib qoldimi ozgina ozgina qoldi zo'r qilib bizaga olib kelib er o bo'ldio bo'ladi bizarga qazi yuz grammhazil qazi haro bo'ladi ho'p qoladi bu o'ylayaptiki bizlarni ichadi deb o'ylayapti ey biz ichmaymiz biza chakamiz hazil hazil oldik odik shoiraxon muallima karantin deb ishga ham chiqmayapti bilasiz yaqinda poliklinikaga chiqqan edi qaytishda qo'shnilarini ko'rib qoldi ko'nglida kir yo'q bo'lgan shoiraxonni shu yerda bekor xafa qilishdida voy odam ko'p bo'lmasinda voy voy assalomu alaykum valaykum assalom yaxshimisiz yaxshi rahmat o'zinglar yaxshimisiz? rahmat emlatgani kelyapsizlarmi ha shunaqa v endi karantin hozir shunaqa qilmasa bo'lmaydi yaxshi yuribsizlarmi rahmat siz nega niqob taqmadingiz? hozir ma niqob yo'q hech qayrdan topolmayapman voy unaqa demang niqob taqib oling ho'pmi hozir karantin niqobsiz yurganlarga shtraf bo'lyapti agar jab bo'lmaganda ana dokani olasizda keyin uni tiktirib oling siz bolasiz har holda qo'lingizdan keladi ja tikishni bilmasangiz manga bering man o'zim sizga tikib beraman chiroyli qilib kimga kerak bo'lsa maska ayting ho'pmi niqob ho'p man tikib beraman ani shamsiddinga ham tikib beraman shamsiddin qayordan taniysiz qani erizni og'aynisini ukasichi bir marta eringiz og'aynisi bilan gaplashib turganda ukam shamsiddinni ham uylantirishimiz kerak degandi o'shanga eshitib qolgandim niqobni o'qitib erga tiga voy bu nima deganingiz Men nima shuna qotatim bor ekan Men o'qituvchiman xudoga shukr. yaxshi joyda ishlayman o'zimga to'qman agar turmushga chiqishim kerak bo'lsa halolgina qilib chiqaman tushundingizmi o'qitishim kerak emas shart emas agar men o'qitib ergitadergan bo'lganimda sizlardan oldin ergitib olgan bo'lardim tushundingizmi ha mayli mayli chiqarsiz bo'pti mayli o'rgandim sizdan mayli xafa bo'lmang yo'q yo'q xafa bo'lmayman Men sizga bitta maslahat beramanda qanaqa maslahat eshitaman bokirxon degan folbin bor bokirxon xo'sh sal g'alatirog'u lekin yaxshi agar o'shanga borsangiz baxtingiz albatta ochiladi rustami Xo'p. Men telefon qilaman hali berasiz ho'pmi adear hali telefon qilarsiz man o'zim aytib yuboraman ho'p bo'ladi sog' bo'ling yaxshiyi mayli xo'p, sog' bo'ling salomat bo'ling topa qildim. qildimo'qiib turmushga chiqarmishman. bokirxon folbin asta sekin yana ko'rinish bergan mijozlarni ko'rib ko'zi quvnayapti qanidi karantin tezroq tugasayu folbinimizning biri ikki bo'lsa yaxshi keldingizmi yaxshi rahmat charchamasdan sog' salomat yuribsizmi rahmat rahm xo'sh qanaqa shamollar uchirdi biz tomonga sizni e shu sizni daragingizni eshitib nafasingiz o'tkirligini eshitib hmm. to'g'ri yoningizga kelaverdim shu hmm. bitta yaxshi ish boshlaganman shunga evet. yordamingiz kerak bo'ldi bo'ldi nima qilish kerak shu menda pul bor shuni ko'paytirish kerak endi manda ksirokopiya yo'q u qayerdan ko'paytirib beraman mensa yo'q sizni nafasingiz kerak hop bilan nima qilishim kerak pulni o'qib ko'paytiramanmi pulni ko'p qilib berishingiz kerak <laughs> <laughs> kimdan eshitdingiz buni ko'chadan odamlardan da <laughs> eshitdim shunaqa odamlar ham shunaqa gap tarqatadi to'g'ri chunki bor gap bo'ldi xo'sh qanaqa pul nima qilib ko'paytirishimiz kerak shu Şu pulim bor shuni ko'p qilib berasiz rostdanmi ha xo'sh mana shuni o'zidan o'zi ko'payadigan <laughs> qilib berasiz o'zidan o'zi ko'payadigan ha, -ha. kk ellik <laughs> mingtalikdan ikkita ekanda xo'sh mana shuni o'qib berib ko'paytirishim kerak <laughs> <laughs> <Malum>, ko'paytirishingiz kerak mayli ko'paytiraveramiz hozir bundaq qaramangla <laughs> <laughs> odamlara cho'chib ketyapti xo'sh shuni o'qisam ko'payadi ko'payadi bo'pti mana <laughs> bunaqa qilamiz man o'qib qo'yaman bittasini olib qolaman buni o'qib turaman bittasini siz olib ketasiz bu o'zidan o'zi ko'payadi lekin ishlatib qo'ymaysiz tushundingizmi hop ho'p bo'ldi kelishdik boshladikchq maro akamni qo'shig'imi yo'q o'xshab ketadi topdim yallar guruhi manga qarang xalaqit qilyapsiz bir Enyarin sıbır nasi duni sınanis Ana! Berekeli bol'du. Buldum. Hem bende kuşağımız tayyar. Ey kuşağım, duayım, ana karnımız, ova, nefesimiz tayyar bol'du. olib kesngiz bo'ladi buni man o'zim o'qib turaman manga olib qolaman buni bo'ldi baraka top endi ko'p bo'lib ketadimi ha ko'p bo'lib ketadi faqat ishlatib yubormang rahmat rahmat ishlatib qo'ymang bitta joyga qo'yib qo'ying ko'payadi o'zidan o'zi ko'payadi ho'p hop rahmat rahmat bo'pti ko'paymish o'qib pulni ko'paytirish kerak bo'lsa o'zim boyib ketgan bo'lardimu man haqimda nima gaplar yuribdi هتل عنك دوت بار